O'zbekistonda ilk bor Robert Kiyosaki 5 dekabr kuni Central Asian Expo Center'da chipta narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Engelberg, yillar davomida sinalgan sifat. Kia Sonet. Yangi liderlar davri kelmoqda. Ishonchli va barakali. Hamma ishlarni hal qilaman. Yanvarda. Albatta zalga chiqaman. Keyingi yildan. Shuncha so'z yodlashim kerak. Hozir esa bittasi yetadi. Ko'rishguncha. Ishlar kutar. Bu sening yangi yiling. Bayramni Pepsi bilan kutib ol. Qarangchi, kim bu yerda? Qo'rqoq ishbilarmon. Kel, super g'oyangni taklif qil. Xayolingni Orbit yostiqchalari bilan band qil. Shu lahzani his etib chayna. Ko'zimni ochishim bilan harakatga tushib ketaman. Bolalarim sevgan qahramonlardan ko'ra chaqqonroq bo'lishga harakat qilaman. Hammadan ko'ra ko'proq va tanaffussiz ishlashga harakat qilaman. Ba'zida o'ylaymanki, meni to'xtatib bo'lmaydi. Bir daqiqaga ham. Men super dada bo'lmoqchiman. Bu aniq. Vitarich, maqsad sari ko'mak. Shayana Farm kompaniyasi mahsuloti. 27 dekabr kuni soat 19 da Humo Arena muz saroyida o'zbek estradasi yulduzlari ishtirokida o'tadigan Filarmoniya shou konsert dasturiga taklif etamiz. Chiptalarni iTicket.uz sayti va kassalardan xarid qiling. Bu nimasi? Alo, Choy ichasizmi? Chiqing xonadan. Shirinlik xohlash. Eshikni yop. Milavin tarkibida magniy va B6 vitamini bo'lgan dori vositasi magniy tanqisligini to'ldirishga va stressni kamaytirishga yordam beradi. Kundalik stressga qarshi kurashishda sizga yaqin yordamchi. Shayana Farm kompaniyasi mahsuloti. Mo'jizaviy takliflarni qo'ldan boy bermang. Endi 2 litr Coca-Cola narxiga 2,5 litr oling. Coca-Cola bilan taomlaringizni mo'jizali qiling. Bilaklarim bilan faqat ochqich ishlata olaman. Bilakdagi og'riqqa qarshi sariq Dalgit kremni sinab ko'r. Dalgit krem bilan bilaklarim og'rimay qoldi. Dalgit, bo'g'imlardagi og'riqqa qarshi sariq krem. Shahardagi eng ajoyib ko'ngilochar bog'ga xush kelibsiz. Ey Karl, biz Snickers ustida ishlayapmiz. Bog'gacha bo'lgan. Meni chaqirmadingizlarmi? To'g'risi, biz u yerga bormadik. Qiziqarli bo'ldimi? Unut, Karl. Men ko'ngilochar bog'larni yaxshi ko'raman. Avtoelon.uz. Hamma biladi-ku. Avtoelon.uzda savdolashish ham mumkin. Sotuvchiga telefon qiling yoki yozing va o'z narxingizni taklif qiling. Aka, kami bormi? Ha, bor aka. Avtoelon.uz bepul ilovani yuklab oling. Har bir yaxshi kun Jacobs qahvasi bilan boshlanadi. Hayotning betakror ta'midan bahramand bo'l. Hayot ba'zan sizni chorlaydi. Tabiat bilan uyg'unlikdagi maskanni istaysiz. Tana va ruhingizni chiniqtiradigan hudud. Tashvelda o'zingiz uchun sog'lom turmush tarzini kashf eting. Tashvel Toshkentdagi salomatlikka e'tibor qaratilgan ilk turar joy loyihasi. Telefon 78 777 24 24. Agrobankdan Open muddatli to'lov kartasi bilan 5 daqiqada 75 million so'mgacha limitni qo'lga kiriting. Boshlang'ich to'lovsiz xaridlarni amalga oshiring va katta xaridlarni boshlang. Batafsil ma'lumot agrobank.uz saytida. Mani qornim ochdi, qara keldik, yaxshi ko'rgan KFC'ga. Bu yerda tovuqdan taomlar qilishar. Sevimli ta'm. Nima bo'ldi? Xushbo'y hid chalg'idi. Ajoyib ta'm. Sevimli ta'm. KFC'dan. Chapdagini tanlaysanmi yoki o'ngdaginimi, farqi yo'q. Ikkalasi ham shirin va qarsildoq. Chapdagini tanlaysanmi yoki o'ngdaginimi, farqi yo'q. Ikkalasi ham shirin va qarsildoq. Qarsildoq, mayin va mazali. Yangi sevimli ta'mni kashf eting. Twix Crispy Rolls. 9-dan 16 dekabrgacha Xalqlar do'stligi saroyida dizayn guruhining shou dasturiga barchangizni taklif qilamiz. Chiptalarni saroy kassalari hamda iticket.uz ilovasidan xarid qilishingiz mumkin. Telefon 99 555 50 50. Bosh homiy Mandela savdo belgisi. Yangi ta'm. Qanday ajoyib uyg'unlik. Fusti. Pulingizni ko'rpa ostida saqlayapsizmi? Nega? Axir Ipoteka bankda 3 oylik muddatga yillik 21,5 foizli bahor omonati bor. Ipoteka bank ham bankingiz, ham do'stingiz. Hamma ishlarni hal qilaman. Yanvarda. Albatta zalga chiqaman. Keyingi yildan. Shuncha so'z yodlashim kerak. Hozir esa bittasi yetadi. Ko'rishguncha. Ishlar kutar. Bu sening yangi yiling. Bayramni Pepsi bilan kutib ol. Zo'r TVda tomosha qiling. Fanta. Betakror ta'mni tatib ko'ring. TVZ Oliy Liga 5-o'yin biz boshladik. Nyutonni to'ni qanaqa to'n? Beqasam to'nmi, duxoba to'nmi? Paskalli qatkal. Bugun seni tug'ilgan kuningda men o'zimni sovg'a qilaman. Qolgan yarmini qachon berasiz? Kelinlarimni men Alfraganusga o'qishga kirgizdim. Ana, Alfraganus zamonaviy ta'lim, sharqona tarbiya uyg'unligi. Aynan. Savol: suv parisidan ovqat qilinsa, baliqli ovqat bo'ladimi, go'shtli ovqat bo'ladimi? Endi qurilishda yurib qivizga kelib hakam bo'lsa, qivizchi bo'ladimi, quruvchi bo'ladimi? Metali yo'q buningni. Akfada bor. Ko'rdingmi? Alfraganus universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Faqat Zo'r TVda. Bu nimasi? Alo. Choy ichasizmi? Chiqing xonadan. Shirinlik xohlash. Eshikni yop. Milavin tarkibida magniy va B6 vitamini bo'lgan dori vositasi. Magniy tanqisligini to'ldirishga va stressni kamaytirishga yordam beradi. Kundalik stressga qarshi kurashishda sizga yaqin yordamchi. Shayana Farm kompaniyasi mahsuloti. Agrobankdan Open muddatli to'lov kartasi bilan 5 daqiqada 75 million so'mgacha limitni qo'lga kiriting. Boshlang'ich to'lovsiz xaridlarni amalga oshiring va katta xaridlarni boshlang. Batafsil ma'lumot agrobank.uz saytida. Mifon kapsulalarini qabul qiling. Mifon tarkibidagi hazm fermentlari hazm jarayonini mo'tadillashtirib, oshqozondagi og'riq, og'irlik hissi va dam bo'lishini bartaraf etadi. Mifon og'ir ovqat uchun yengil yechim. Wellmed Farm kompaniyasi mahsuloti. Pulingizni ko'rpa ostida saqlayapsizmi? Nega? Axir Ipoteka bankda 3 oylik muddatga yillik 21,5 foizli bahor omonati bor. Ipoteka bank ham bankingiz, ham do'stingiz. Nikoh har bir inson hayotidagi eng muhim kunlardan biri. Ammo kun tasodiflarga boy. Diareya, ich qotishi yoki gaz hosil bo'lishi ko'rinishda sizni bezovta qilishi mumkin. Buning yechimi bor. Erikon yo'qotilgan foydali tirik bakteriyalarni to'ldirishga yordam beradi. Erikon sizning ichaklaringiz salomatligi uchun to'g'ri tanlov. Pulingizni ko'rpa ostida saqlayapsizmi? Nega? Axir Ipoteka bankda 3 oylik muddatga yillik 21,5 foizli bahor omonati bor. Ipoteka bank ham bankingiz, ham do'stingiz. Tomoq og'rig'i bu xavfli tomosha. Kichkina infeksiya tomoshani boshqaryapti. Septoleta Total 3 yoqlama kuchi. Infeksiya, yallig'lanish va og'riqdan xalos qiladi. Septoleta Total. Tomoq og'rig'i, tomoshang tugadi. Uyimiz nafis arxitektura yechimlari namunasidir. Xarid qilamiz. Mobizdan VoiceOver Wi-Fi. Bu Wi-Fi orqali sifatli ovozli aloqa. Lekin har holda aloqa kutganingdek ekan. Ha? To'g'ridan to'g'ri barra mevalardan siqilgan asl sharbatlari. Har bir qultumda tabiiy mevalarning yangiligi. Asl yangi tabiiylikni oching. Ishingizda hammasi silliq kechishi mumkin. Ammo ish safarlari tartibga solinmasa, biznes uchun Yandex.Go shaxsiy kabinetida xodimlarning safarlarini sozlang. Biznes uchun Yandex.Go. Ishlar ko'ngildagidek ketadi. Bizning didlarimiz farq qilishi mumkin. Lekin ko'pikli Jacobs Cappuccino bizni birlashtiradi. Jacobs, hayot lazzatidan bahramand bo'l. O'yin uchun har doim sabab topiladi. Kinder syurpriz bilan hatto maktabdan qaytish ham quvnoq darsga aylanadi. Kinder syurpriz. Syurprizlar olamini kashf eting. Avtoelon.uz. Hamma biladi-ku. Avtoelon.uzda savdolashish ham mumkin. Sotuvchiga telefon qiling yoki yozing va o'z narxingizni taklif qiling. Aka, kami bormi? Ha, bor aka. Avtoelon.uz bepul ilovani yuklab oling. Pulingizni ko'rpostida saqlayapsizmi? Nega? Axir Ipoteka bankda 3 oylik muddatga yillik 21,5% bahor omonati bor. Ipoteka bank ham bankingiz, ham do'stingiz. Olimlar va janoblar, samolyotimiz 10 000 metr balandlikka ko'tarildi va soatiga 800 km harakat. Ucell O'zbekistondagi eng tezkor mobil internet. Ulaning va o'zingiz ishonch hosil qiling. Ucellni hoziroq bepul sinab ko'ring. Internet uchun faqat Ucellga. Olimlar va janoblar, ulanish uchun Ucellga uchib boramiz. Yangi yil mo'jizalariga tayyorlanamiz. Barni bilan birga bayramgacha qolgan kunlarni sanaymiz. Yandex musiqa ilovasini oching. Mening to'lqinimni yoqing va u millionlab treklar orasidan sizga aynan hozir yoqadigan musiqani tanlab beradi. Zo'r jaranglayapti. Plus obunasi bilan yil oxirigacha bepul. Jalolov. Katta Artel televizorini olish vaqti keldi. Artel ishonchli va barakali. Dadamlarga bosh og'rig'idan bo'lmov, opamlarga tish og'rig'idan bo'lmov. Buvamning bellari va buvimning tizzalari oilamizga yordam berib bo'lmov. Bolnov isitma tushirishda, mushak va bo'g'im og'rig'ida yordam beradi. Bolnov oilangizga og'riqsiz hayot. Nikoh har bir inson hayotidagi eng muhim kunlardan biri. Ammo kun tasodiflarga boy. Diareya, ich qotishi yoki gaz hosil bo'lishi ko'rinishda sizni bezovta qilishi mumkin. Buning yechimi bor. Erikon bu sizning ichaklaringiz salomatligi uchun to'g'ri tanlov. Hamma ishlarni hal qilaman. Yanvarda. Ishlar kutar. Bu sening yangi yiling. Bayramni Pepsi bilan kutib ol. O'zbekistonda ilk bor Robert Kiyosaki 5-dekabr kuni Central Asian Expo Center'da chipta narxi 150 000 so'mdan boshlanadi. Engelberg yillar davomida sinalgan sifat. Kia Sonet. Yangi liderlar davri kelmoqda. Artel ishonchli va barakali.